Aleyküm selam. Aleyküm selam. Biz nima uchun maqrudiyya e'tiqodlamiz? Ashqariyya ham haq e'tiqod deymiz. Lekin nima uchun maqrudiyya e'tiqodlamiz? Xo'p, bizni nima uchun maqrudiyya e'tiqodida ekanligimiz joylashuvimizga ham bog'liq. Bizni joylashuv regionimizga bog'liq. Bizni regiondagi odamlar Hanafi mazhabi bo'yicha, Hanafilik usuli bo'yicha kelyapti. O'sha eng qadimdan ixtiloflar chiqqan paytida Bag'dodda, Kufada eng katta bahslar bo'lardi. Abu Hanifaning atrofida kamida 40 ta mujtahid o'tirardi. Mujtahidlar. Shogirdlarining ichida keyinchalik mujassima bo'lib ketgan, ko'proq murji'a bo'lib ketgan yoki o'sha Jahm ibn Safvonning tariqatiga kirib ketganlar ham bo'lgan. Hanafi mazhabida ekan buni nima bo'lsa himoya qilaveramiz deyilmaydi. Aqidasi buzuq fiqhda Hanafilar ham bo'lgan. Hanafi mazhabida aqidasi buzilib ketganlarning aksariyati Bag'dodda bo'lgan. Abu Hanifadan dars olgan, Bag'dodga borgan, aqidasi buzilib ketgan. Abu Hanifadan dars olgan, O'rta Osiyoga, Mavoraun-Nahriga kelganlarni aqidasini Abu Hanifaning aqidasi usuli bilan Maturidiy tushunchasi himoya qilib qolgan. Shuning uchun bizni regionlar Maturidiy qolib ketgan. Ash'ari mazhabi Ash'arilik usulini Shofiylardan olgan. Ahmad ibn Hanbaldan olgan. O'shaning uchun o'sha mazhabni asosiy muntasiblari Ash'ari. Shofiylarning deyarli 99% Ash'ari bo'ladi aqidasi. Illa ba'zilar bor, ular faxrlanib qo'yadi. Men o'zi Ash'ariman aqidada, lekin fiqhda Hanafiyman deb qo'yadi. Nodir uchragani uchun nodir bo'ladi. Chunki Ash'arilikning usuli Shofiylikka borib taqaladi. Maturidiylikning usuli Hanafiylikka borib taqaladi. Masalan, ohad yaqinni ifoda qiladimi? Alloh subhanahu va taoloni jism desak bo'ladimi? Lakal ajsom deb aytsak bo'ladimi? Masalan, aql qat'iyotlardan sanaladimi? Bu jumlalarni tushunyapsizmi? Aql qat'iyotlardan sanaladimi? Qat'iyotlar jumlasiga ya'ni oyat hadisdan tashqari nimalar kiradi? Mana bu usullarni hammasida Maturidiylik Hanafiylardan olgan usulni. Imom Maturidiyning ustozlarini bilasizmi kimligini? Muhammad ibn Muqatil. Birinchi ustozlari. Bu to'g'ridan to'g'ri Abu Yusufdan dars olgan. Muhammad ibn Muqatilning birinchi ustozi Abu Yusuf. Abu Yusufning ustozi Abu Hanifa. Bitta sanat bilan, ikkita sanat bilan. Ikkita sanat bilan Abu Hanifaga chiqyapti. Usul bu, usul bu. Abu Hanifaning hamma kitoblaridan iqtibos keltiradi, kitoblaridan. Fiqhul Akbardan keltiradi, Vasiyatdan keltiradi, Ta'lim utalimdan keltiradi, Fiqhul Absatdan keltiradi, o'sha kitoblaridan keltiradi iqtiboslarni. Nimaga? To'g'ridan to'g'ri olgan u. Oganligi uchun shu asosda shu usulda bino qilgan. O'zidan o'zi bo'lmasa Imom Maturidiyning tarixlari juda ham mug'laq. To'g'rimi ko'pchilik tanimaydi. Tarix asarlarida deyarli yozilmagan kimliklari. Faqat tug'ilgan yillari noma'lum, vafot etgan yillari falon deyilgan. Nomlari to'g'risida ma'lum bizga bilamiz kimliklarni. Lekin Samarqanddan chiqmagan u kishi. Safar qilmagan. Nimaga? Ulamolar kelgan. Samarqandga. Va o'sha ulamolardan to'g'ridan to'g'ri ilm olgan asosiy manba Abu Hanifa, Abu Hanifaning shogirdlari Abu Yusuf, Abu Yusufni shogirdi Muhammad ibn Muqatil, Muhammad ibn Muqatilni shogirdi Imom Maturidiy. Imom Maturidiyning yana boshqa silsilada 3 ta sanat bilan Abu Hanifaga chiqadigan ustozlari bor. Juzjoniylar orqali chiqadi. 3 ta sanat bilan. 2 ta sanatdan keyin Abu Yusufga, Abu Yusufdan Imom Azam rahimahullohga chiqadi. Mana shu sababli bizda Maturidiy bo'lib qoldi. Abul Mu'in Nasafiyni gapi ham shu. Bizga har qanday fikr bilan kelavergin u, lekin bizga o'zimizni aqidamizga muxolif bo'lgan fikrni qabul qilmaymiz degan. Nimaga shu himoya qilib qolgan? Ash'arilik asosan aytganimizdek Shofiylik mazhabida hozir
statistikada biroz adashishimiz mumkin. 40-45% Maturidiy yer yuzidagi barcha musulmonlarni. O'sha bugungi kelganimizga qadar. Qolgan qismi Ash'ariy. Qolgan qismi Ash'ariy, ular ham 40-45%, 90% atrofidami? 5% Shi'alar. Ular 10% dedi o'zini. Bizni taxminimizcha 5%. 2% yana kimlardir? 3% salafiyman, hizbiyman deganlar. Ular foiz tashkil ham qilmaydi. Lekin hammani boshini ortishyapti hozir. Asli shu. Sabablardan bittasi shu. Tushunarlimi?